Bugun sizlar bilan dunyo uchun juda ham muhim bo'lgan top 5 ta ixtiro haqida gaplashamiz va bu siz o'ylagan ixtirolar emas, g'ildirak emas, telefon emas, ya'ni siz mam narsalarni gapirsa kerak yoki mam narsalarni gapirsa kerak degan narsalaringiz emas. Umuman ba'zi bir odamlarni xayoliga kelmagan, lekin ular har kuni ishlatib yuradigan ixtirolar haqida gaplashamiz. Va mana shu ixtirolar deb hozirgi hayot boshqacha. Agarda ular bo'lmaganda, umuman boshqa davrda yashagan bo'lar edik. Va siz ularni ishlatayotganingizni, ular deb mana shuni hayot kechirayotganingizni bilmasligingiz mumkin. Shuning uchun bugun video boshqacha bo'ladi. Yaqinroq o'tirib olinglar, ovqat yegan bu narsa olib kelib olinglar, biz boshladik. Bugungi videoda siz bilib olasiz. Minglab odamlarni o'ldirgan qaysi qurol hozirgi paytda biz 8 milliard odamgacha ko'payib borganimizga sabab bo'lgan. Qanday qilib ko'k rang tozaroq havo bilan nafas olayotganimizga va undan tashqari kontentni hozirgi ko'rinishda iste'mol qilayotganimizga ta'sir qilgan. Qanday qilib mog'orlash urush paytida minglab odamlarni va hozirgacha millionlab odamlarni hayotini saqlab qolgan. Nega oziq-ovqatni uzoq muddatda saqlashga past, ya'ni sovuq harorat emas, yuqori va issiq harorat yordam beradi? Va nega siz operatsiya bo'lib qolsangiz, fenol degan kislota deb sizning operatsiyangizning muvaffaqiyati 80% ga oshadi? Mana shu savollarga bugungi videoda javob olasiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman. Fariz esa hozirgi paytda bolasi tug'ilyapti va shuning uchun u Samarqandda. Shuning uchun Ziyod bosib tur. Fritz Gaber degan bitta odam bo'lgan va uning ixtirosi deb dunyoda 4 milliard odam tug'ilgan. Uning kashfiyotlari dunyoning shakllanishiga katta ta'sir ko'rsatgan bo'lsa-da, o'zining taqdiri uncha yaxshi bo'lmagan. Lekin uning taqdiri haqida keyinroq gaplashamiz va hozir ikkilanmay aytishim mumkin, Gaberchalik dunyoning taqdiriga hech kim hali unaqa katta ta'sir ko'rsatmagan bo'lsa kerak. Uning ixtirosi esa juda oddiy. U kimyoviy tajribalar orqali azotli o'g'itni, ya'ni amiakni olishga muvaffaq bo'lgan. Xo'sh, shu birgina amiak qanday qilib odamlar hayotini saqlab qoldi va yana 4 milliard odam dunyoga kelishiga sababchi bo'ldi deb qiziqishingiz mumkin. Hozir hammasini tushuntiraman. Peru qirg'oqlari yaqinida orollar juda ko'p va u yerda millionlab dengiz qushlari ko'payish davrida yig'iladi. U yerda baliqlar ko'pligi sabab qushlar ular bilan oziqlanadi. Keyin esa tabiiyki, orollarda ularning ko'p miqdordagi axlatlari qoplanadi. U yerning mintaqasi esa issiq va quruq bo'lgani uchun qushlarning axlati qotib ketib, ming yillar davomida yig'ilib yotgan o'sha yerda. Va bu orollarda hattoki qushlar axlatidan yig'ilib qolgan 30 metr balandlikdagi qoyalar mavjud. Ya'ni qushlarni axlatdan yig'ilgan tog' 30 metrlik. Xullas, o'sha joylarda qushlarning axlati guano deb atalar edi va 1800-yillarning o'rtalariga kelib, guano savdosi jiddiy biznesga aylangan, tasavvur qilinglar. Narxi esa 76 dollargacha yetgan, ya'ni 4 funt guanoni 1 funt bu 0.41 kg oltin bilan almashtirish mumkin bo'lgan. Nega bozorda qushlarni axlati bu qadar mashhur bo'lgan deb so'raysiz? Men ham hayron bo'lganman. Bu savolga javob berish uchun odamning tanasiga bir nazar tashlash kerak.
Inson tanasining kimyoviy tarkibi bo'yicha og'irlik jihatdan eng ko'p uchraydigan elementlar bu kislorod, uglerod va vodorod. 4-chi eng tarqalgan element esa azotdir. Azot aminokislotalar tarkibiga kirib, oqsillarni hosil qiladi. U gemoglobin tarkibida ham mavjud va qizil qon tanachalarida kislorodni tashiydi. Shu bilan birgalikda DNK va RNKning asosiy komponentidir. Ya'ni u biz uchun juda ham muhim. Azot yer yuzidagi barcha tirik mavjudotlar uchun juda ham zarurdir va biz uni o'simlik, oziq-ovqat yoki go'sht mahsulotlaridan olamiz. O'simliklar esa azotni tuproqdan olishadi. Aytgancha, mana shu tabiat o'zi qanaqa ishlash haqida, ya'ni tabiatning sikli haqida, u yerda azot qanaqa aylanish haqida, tabiat qanday ishlaydi degan videomizda aytib berganmiz. Vaqt bo'lsa bir ko'rib qo'yinglar. U ham juda ham qiziq chiqqan. Mana tepada havola bor. Xullas, agarda yilma-yil bir yerda, ya'ni bir joyda ekin ekilaversa, tuproqdagi azot har safar kamayib boraveradi va oxir-oqibat azot yetishmasligi tufayli o'simliklar o'smay qoladi. Shuning uchun ham qaysidir yerda nimadirni o'stirishsa, keyin mana shu joyga dam olgani berishadi, chunki past doim nimadir o'stirish mumkin emas u yerda. Azot qolmaydi. Ya'ni o'simliklar yetarli darajada xlorofil hosil qila olmaydi va bu ularning o'sishini sekinlashtiradi. Barglari sarg'ayadi va ular zararkunandalar va kasalliklarga ko'proq moyil bo'ladi. Fermerlar uchun azot yetishmasligi bu hosildorlikning pasayishiga olib keladi, aniq. Bu holatni tuzatish uchun tuproqqa azot qo'shish kerak va mana shu yerda qushlarni axlati, ya'ni guano yordam beradi va azotni qo'shib beradi tuproqqa. Guanoda azot miqdori 20% yetadi. Solishtirib ko'rishimiz uchun, masalan, mol axlatida bu 0.5-2% ni tashkil qiladi. Tovuq axlatida esa 3% yetishi mumkin. Ya'ni guano bu eng samarador o'g'it bo'lgan. 100 yillar oldin odamlar mana shu guanoni tuproqqa qo'shsa, u yerda azot ko'payadi va masalan, oldin xo'jalik uchun yaroqsiz bo'lgan yerlarda bemalol ovqat o'stirish ekanligini ular aniqlab qolishganda, shundan keyin hamma guanoni ishlatamiz deb yerga tuproqqa qo'shishni boshlashganini va shu deb unga talab oshib ketgan. Janubiy Amerikadagi qushlar axlati bu boy zaxiralari ekanligini boshqa davlatlar ham bilib qolishgan. Ya'ni puq oltinga aylangan. Hattoki 1865-yilda Ispaniya o'z sobiq koloniyalari Peru, Chili, Ekvador va Boliviyaga urush e'lon qilishgan, chunki u yerda orollarda guano juda ham ko'p bo'lgan. Ammo 1872-yilga kelib, guano zaxiralari tugay boshladi va Peru guano eksportini taqiqlab qo'ydi. Shu sabab butun dunyo azot olishning boshqa usulini topgani majbur bo'lgan va shu sabab krizisga olib borilgan. Ya'ni davlatlar puq uchun urushgan va u qolmagan paytda butun davlatlar krizisga uchrab qolgan, tasavvur qilinglar. Xullas, 1898-yilda William Crookes degan bitta kimyogar, agarda aholi ko'payib borsa, oziq-ovqat yetishmay qoladi va shuning uchun oziq-ovqatni ko'paytirish uchun срочно tezkor holatda azotni ishlab chiqarish usulini o'ylab topishimiz kerak deb ogohlantirgan hammani. Xullas, u kimyogarlarga mana shu muammoni hal qilishni taklif qilgan, lekin azot havoda ko'p bo'lishiga qaramay, uni hayvonlar va o'simliklar iste'mol qila olmaydi. Ya'ni havo bilan nafas olib, darrov azotga boy bo'lib qolmaydi. Va undan tashqari, havodagi azot 2 atomli molekulalar shaklida bo'lib, ularni ajratish uchun katta miqdorda energiya talab qilinardi. Xullas, havodan mana shu azotni olish imkoniyati bo'lmagan. Birinchi urinish 1811-yilda ro'y bergan va ana o'shanda Georg Hildebrand degan odam azotni vodorod bilan aralashtirish orqali ammiak olishga harakat qilgan. Lekin bu muvaffaqiyatsiz bo'lib o'tgan. 1904-yilda esa Fritz Gaber degan odam bu muammoni hal qiladi. U azotni vodorod bilan yuqori bosim va haroratda aralashtirib, katalizator yordamida ammiak ola olgan va muammo nihoyat hal bo'lgan. Gaber bu ixtirosi uchun hattoki Nobel mukofotiga loyiq bo'lgan. Lekin uni olim sheriklari, hamkasblari u bilan birgalikda turib, mana shu mukofotni olishdan bosh tortishgan. Lekin bu yerda gap mukofotni o'zida emas edi. Gap Gaberda bo'lgan. Ya'ni Gaber ularning ko'zida juda ham yomon odam bo'lib ko'ringani uchun ular u bilan birgalikda qandaydir mukofotni olmaymiz deb bosh tortishgan. Nega?
shunchalik yomon odam bo'lganmi deb so'raysiz. Gap shundaki, Birinchi jahon urushi boshlangan paytda Fritz Gaber o'zi xohlab nemis armiyasiga xizmat ko'rsatishni boshlagan. O'zi xohlab. Lekin shu bilan birgalikda u nemis armiyasiga qo'shilgan bo'lsa ham, o'zi yahudiy bo'lgan. U amyakning o'g'it sifatida ham, lekin shu bilan birgalikda portlovchi modda sifatida ham ishlatish mumkinligini nemislarga ko'rsatib bergan. 1914-yilda Gaber kimyoviy qurol yaratishga kirishadi va 1915-yilda birinchi marta xlor gazini urushda ishlatadi, ya'ni bio qurolni yaratadi. Afsuski, mana shu gazni ishlatib ko'rishganda u 5 mingdan ortiq askarni o'ldirib yuborgan. Va mantiqqa to'g'ri keladiki, mana shu sabab uni sheriklari uni yomon ko'rishgan va u bilan birgalikda hech qanday mukofotni olmoqchi bo'lishmagan. Bundan tashqari esa hattoki Gaberning rafiqasi Klara 1915-yilda o'z joniga qasd qilgan. U o'z hayotidan noroziligini bildirgan maktublar yozgani haqida ham ma'lumotlar mavjud. Urush tugagandan so'ng Gaber kimyoviy qurol ishlab chiqarishni davom etaveradi. Uning ishlari Germaniya iqtisodiy holatini yaxshilashga qaratilgan bo'ladi. Lekin 1933-yilda hukumatga natsistlar partiyasi keladi va Gaber yahudiy kelib chiqishi tufayli o'z lavozimini tark etishga majbur bo'lgan. Oradan ko'p vaqt o'tmay, 1934-yilda Gaber yurak kasalligi deb vafot etadi. Va xulosa qiladigan bo'lsak, Fritz Gaber qo'rqinchli odam bo'lgan, ya'ni uni kashfiyotlari ko'plab, minglab odamlarni o'ldirib yuborgan. Lekin shu bilan birgalikda u oziq-ovqat yetishtirilishi uchun juda ham muhim bir ixtironi qilgan uchun odamzod ochlikdan o'lib ketmagan va hozirgi paytda biz 8 milliardmiz. Bugungi kunda amyak muammosi hal qilingan va shu deb ba'zi ko'plab odamlar ovqat yetishmovchiligi deb aziyat chekmayapti. Lekin hali ham ko'plab odamlarga yordam kerak. Ovqat bo'yicha, turar joy bo'yicha, sog'liq bo'yicha va bugungi kunda nafaqat qandaydir olimlar o'z ixtirolari bilan, hattoki har birimiz ham kimgadir yordam berishimiz mumkin. Bu uchun masalan PayMe'ga kirib, har xil fondlarga pul yuborishingiz mumkin. Tasavvur qilinglar, agarda har birimiz bitta kofeni pulini qaysidir fondga o'tkazib qo'ysak, balki kimnidir hayotini qutqarib qolarmiz. PayMe'ga kirib, fondlarni ro'yxatini ko'rib o'zingiz hal qilishingiz mumkin. Kimga yordam bermoqchisiz va yordam bera olasiz. Xulos, dunyoga katta ta'sir ko'rsatgan birinchi ixtiromiz amyak edi. Endi navbat ikkinchi ixtiroga. Gap penitsilin haqida. Uning kashfiyoti tasodifan ro'y berib qolgan. 1928-yil sentyabr oyida ingliz olimi Alexander Fleming Londondagi St. Mary kasalxonasida tadqiqotlar olib borgan edi. U burun va tomoq infeksiyalari bilan bog'liq bakteriyalarni o'rganayotgan edi. Fleming Staphylococcus bakteriyalarini o'rganish uchun Petri idishlarida mikroorganizmlar, hujayralar yoki to'qimalarni o'stirgan. Bir kuni Fleming ta'tilga ketib qolgan paytda o'z laboratoriyasini juda ham tartibsiz holda qoldirgan va ta'tildan qaytgach Petri idishlarini tekshirishni boshlagan. U yerda u qandaydir yashil-moviy mog'or qo'ziqorni o'sib chiqqanini ko'rib qolgan. Keyinroq mana shu qo'ziqorning nomini Penicillium notatum deb atab qo'yadi. Xullas, mana shu mog'or qo'ziqorni o'sgan joylarda Staphylococcus bakteriyalari o'smaganini u sezib qoladi. Ya'ni uni boshqa idishlarda mana shu Staphylococcus bakteriyasi o'surgandi, lekin mana shu Penicillium degan qo'ziqorin o'sib qolgan joyda bakteriyalar o'smagan. Xullas, Fleming mana shu holatni juda ham chuqur o'rganishni boshlagandan keyin qarasa, mana shu Penicillium mog'or qo'ziqorini bakteriyalarga juda ham katta kuchli ta'sir, ya'ni qarshi ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda bakteriyalarni o'sishini to'xtatadi va hattoki ularni o'ldirib yuboradi. Fleming keyin mana shu Penicillium notatum qo'ziqorindan olingan moddani penitsilin deb atab qo'yadi, uni ham tekshirishni boshlaydi. Qarasa, mana shu modda ham bakteriyalarga qarshi yaxshi kurashar ekan va undan tashqari boshqa bakteriyalarni ham o'ldirib yuborar ekan, nafaqat Staphylococcusni. Keyinroq 1929-yilda Fleming mana shu ixtiros haqida ilmiy maqola chiqaradi, lekin afsuski, bu maqola keng tarqalmaydi. Xuddi masalan qandaydir zo'r saviyali kontent qilsangiz, uni ustida ko'p ishlasangiz, u rekka kirib ketmasa. Va keyin yana bitta muammo bor edi. Penitsilinni sanoat miqyosida ko'plab chiqarish qiyin bo'lgan. Lekin 1930-1940-yillarda Govard Flory va Ernst Boris Chain kabi olimlar penitsilinni keng ko'lamda ishlab chiqarish va uni klinik sinovlardan o'tkazish bo'yicha tadqiqotlarni davom etishadi. Keyinchalik penitsilin 2. jahon urushi davrida yarador askarlarning infeksiyalarini davolashda katta rol o'ynaydi. Bu antibiotik urush davrida ko'plab hayotlarni saqlab qoldi. Ha, to'g'ri tushundingiz. Penitsilin bu antibiotikka
bazasi. Penitsilin yaratilgandan oldin ko'plab bakterial infeksiyalar, masalan, pnevmoniya, sifilis, endokardit, meningit kabi kasalliklar ko'p hollarda o'limga olib kelgan edi. Penitsilin va boshqa antibiotiklar ushbu kasalliklarning davosi sifatida millionlab odamlarning hayotini saqlab qolgan. Aniq aytish qiyin bo'lsa-da, baribir penitsilin kashf qilinishi va keng qo'llanilishi natijasida 200 milliondan ortiq odamning hayoti saqlab qolingan bo'lishi mumkin. Ya'ni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, mana shu penitsilin deb siz shamollab qolsangiz, o'lib ketishingiz ehtimoli juda ham kichik. Oldin esa odamlar hattoki shamollab qolgandan so'ng o'lib ketishi mumkin bo'lgan va bu juda tarqalgan holat bo'lgan. Shuning uchun mana shu ixtiro juda ham ko'plab kasalliklardan qo'rqmay qolganimizning sababchisidir va bu biz uni mana shu ro'yxatga kiritishimizga juda ham loyiq. Endi 3-chi ixtiro haqida aytib beraman va mana shu ixtiro bo'lmaganda edi, siz mani hozir ekranda mana shunday ko'rib turgan bo'lmasdingiz. Gap diod haqida. Aniqroq qilib aytsak, kok diod haqida. Va aynan mana shu kok diod deb hozir displeylar bor. Hozir siz meni ko'ra olasiz va shu deb Technoplovni obuna tugmasini bemalol topa olasiz ekraningizda va uni bosib qo'yish kerak, kutib turaman. Bo'ldi. Bosib qo'yganingiz uchun afsuslanmaysiz va undan tashqari mana shu kok diod paydo bo'lgani uchun biz tozaroq havo bilan nafas olamiz. Nega unaqaligini hozir tushuntirib beraman. Xullas, ko'k rangli diod yaratilguncha bizda birinchi bo'lib qizil va keyin yashil rangli diodlar yaratilgan. Lekin mana shu ikki rang bilan istalgan boshqa ranglarni hosil qilish imkonsiz bo'lgan. Agarda mana shularga ko'k rang qo'shilsa, RGB, Red, Green, Blue kombinatsiyasidagi ranglar to'liq bo'ladi va 3 ta asosiy rang, qizil, yashil, ko'k turli nisbatlarda birlashtirilishi orqali deyarli cheksiz miqdorda ranglar hosil qilinishi mumkin. Masalan, agarda qizil bilan yashilni aralashtirib, kerakli miqdorda ko'kni qo'shib qo'ysangiz, to'q sariq rang paydo bo'ladi va barcha displeylarda aynan mana shu 3 ta rang ishlatilinadi. Kichkina qilib qo'yilganda mana shu 3 ta diod va har biri kerakli rangni chiqarib beradi unga komanda berilganda. Agarda bizda faqatgina qizil bilan yashil bo'lganda edi, siz ekranlarda to'g'ri rangda hech nimani ko'ra olgan bo'lmasdingiz. Va mana shu hikoyaning qiziq tarafi shundaki, qizilni kashf etish oson bo'lgan, yashilni ixtiro etish oson bo'lgan, lekin ko'plab yillar mobaynida ko'k diodni ixtiro qilisha olmagan. 1962-yilda General Electric muhandisi Nick Holonyak birinchi ko'rinadigan LEDni yaratadi. U zaif qizil rangda yongan. Bir necha yil o'tgach, Monsanto muhandislari yashil LED yaratadilar, ya'ni yashil diodni yaratadilar. Ammo shundan keyin haqiqiy muammo boshlanadi va olimlar ko'k rangli diodni yarata olishmaydi. Ko'plab yillar davomida. 60-yillar davomida dunyodagi barcha yirik elektronika kompaniyalari, masalan, IBM, General Electric, Bell Labs, hammalikisi ko'k LEDni yaratishga harakat qilishadi va millionlab dollarlarni sarflashadi. Ular uning qiymati milliardlab dollarlar bo'lishini bilishar edi. Lekin minglab tadqiqotchilarning sa'y-harakatlariga qaramay, hech qanday natija paydo bo'lmaydi. Holonyakning mana shu qizil diodni yaratgandan so'ng 10 yil o'tadi, 20 yil o'tadi va 30 yil o'tib bo'lgandan keyin mana shu RGB'ni ishlatishimizga yoki LED ishlatishimizga imkon qolmadi, bo'ldi, umidni yo'qotamiz deb o'ylagan hamma. Agarda bitta muhandis bo'lmaganda edi, u deb mana shu umid yo'qolmadi va agarda ana shu muhandis bo'lmaganda hali ham holat mana shunaqa bo'lgan bo'lar edi va siz mana rangli ko'rinishda ko'rmagan bo'lardingiz. Bu insonning ismi Shuji Nakamura. U kichik Yapon kimyo kompaniyasi Nichiada'da tadqiqotchi bo'lib ishlardi. Ularning kompaniyasi yarim o'tkazgichlarni ishlab chiqarar edi. Ammo 1980-yillarning oxiriga kelib, yarim o'tkazgichlarning bo'limi yopilish arafasida bo'lgan. Sababi, ular yanada ilg'or kompaniyalar bilan raqobatlashishdi va yutqazib yuborishdi. Yosh xodimlar Nakamurani yangi mahsulotlar yaratishga undagan bo'lsa-da, katta xodimlar esa uning tadqiqotlarini pul isrofi deb hisoblashar edi. Bundan tashqari, Nishiya kompaniyasida puli kam bo'lgan. 1988-yilga kelib, kompaniyaning rahbarlari Nakamurani tadqiqotlari hech nima bermaydi bizga deb uni ishdan haydamoqchi bo'lishgan. Mana shu paytda Nakamura
kompaniya asoschisi va prezidenti Nobu Ogawa oldiga bir taklif bilan boradi. U yirik kompaniyalar, masalan, Sony, Toshiba va Panasonic qila olmagan narsani nisha yaratish mumkinligini aytadi va loyiha ustida ishlash uchun kerakli mablag' vaqt talab qilishini tushuntirib beradi. Vaqt hamda pul talab qilishini tushuntirib beradi. Kompaniya prezidenti unga quloq solib, loyiha uchun 500 million yen yoki taxminan 3 million dollar ajratadi. Bu juda ham katta tavakkal bo'lgan, chunki kompaniya uchun bu yillik foydaning taxminan 15% edi. Shunday qilib, Nakamura prezidentdan ruxsat olib, Floridaga uchib ketadi. U yerda uning eski hamkori bor edi va uning laboratoriyasi yangi kristal ishlab chiqarish texnologiyasidan foydalanishni boshlagan va mana shu texnologiyaning nomi MOCVD, Metal Organic Chemical Vapor Deposition. Nomini to'g'ri aytish uchun bir necha marta qaytarishimga to'g'ri keldi. Nakamura bir yil davomida laboratoriyada mana shu MOCVD ni o'rganadi. Ammo bu paytda unga juda qiyin bo'lgandi, chunki Nakamuraga MOCVD dan foydalanishga ruxsat berilmagan. Shuning uchun u 12 oy ichida deyarli 10 oyni faqatgina yangi tizimni yig'ish uchun sarflagan. Ya'ni bermaysizmi, o'zim yangisini yasayman, faqat ko'rsatoringlar qanaqaligini deb aytgan. Va undan ham yomonrog'i, Nakamura o'zining o'sha yangi hamkasblariga yoqmagan edi. Ya'ni ular uni ustidan kulishar edi, mensimasdan qarashar edi, chunki Nakamurada doktorlik darajasi bo'lmagan. Lekin Nakamura xafa bo'lmasdi. Unga bu holat faqatgina motivatsiya bergan. Xullas, mana shu ko'plab izlanishlardan so'ng u nihoyat mana shu ko'k diodni yaratadi va u bozorga chiqarilgandan keyin ana boshqa soxta diodlarga qaraganda 100 marta yorqinroq edi. Yana svet o'chdimi? Xos PMI'dan to'lavoramiz. Так. PMI. Ага. Свет. Ага. To'lavordim. Qanchada yoqishar ekan? O. Yoqildi. Da, nima deyotdim? Ha, albatta bu ixtirosi Nakamuraning moliyaviy holatiga juda ham yaxshi ta'sir qilgan. Nishiya kompaniyasi 1994-yil oxiriga kelib, oyiga 1 million kok LED ishlab chiqarishadi. 3 yil ichida kompaniya daromadi deyarli 2 barobar oshadi. 96-yilda esa ular kokdan oq rangga o'tishadi va LED ustiga sariq fosfor qo'yish orqali ular bunga erishishadi. Tez orada Nishiya dunyodagi birinchi oq LEDni sotishni boshlaydi. Keyingi 4 yil ichida esa ularning savdosi yana 2 barobar oshadi. 2001-yilga kelib, ularning daromadi yiliga 700 million dollargacha yaqinlashadi. Buning 60% dan ortig'i kok LED mahsulotlari oid. Bugungi kunda esa Nishiya dunyodagi eng yirik LED ishlab chiqaruvchilardan biri bo'lib, yillik daromadi milliardlab dollarlarni tashkil qiladi. Endi Nakamuraga kelsak, Nishiya bir paytlar ishdan bo'shatmoqchi bo'lgan va daromadlarini 4 marta ko'proqqa oshirgan odamning maoshini 60 ming dollar qilib berishgan edi va har bir patent uchun 170 dollar bonus ham bo'lgan. Xullas, mana shu LED bo'lmasa, tushunib bo'lganingizdek, hozirgi sensorli displeylar, rangli displeylar va boshqa turli displeylar bo'lmas edi. Va bilasizlar, displeylar va media, shu displeylar orqali beriladigan media dunyoni o'zgartirib tashlagan. Yaxshi yomonga, yomon tomonga, ba'zi bir holatlarda, lekin asosan yaxshi tomonga, ya'ni rivojlanish tomoniga. Lekin mana shu paytda Nakamura gullab yashnab yashab ketgan deb o'ylashingiz mumkin va xato o'ylayotgan bo'lasiz. Bilasizmi nega? Sababi Nakamura ba'zi bir vaqt o'tib AQShga ko'chib o'tadi-da, Cree degan kompaniyaga mana shu LEDlarni ishlab chiqarish bo'yicha konsultatsiya berishni boshlaydi. Nishiya esa bundan g'azablanib, bizning sirlarimizdan sotyapti deb Nakamurani sudga beradi. Nakamura javob sifatida Nishiya kompaniyasi hech qachon uning ixtirosiga yarasha pul berishmagan deb, ularni ham sudga beradi-da 20 million so'raydi. Natijada Nakamura sudni yutib chiqadi, lekin kompaniya unga 20 million dollar emas, 8 million dollar to'lab beradi va bilasizlarmi nima? Hamma mana shu 8 million dollar mana shu sud o'tishi uchun yuridik xarajatlarga ketib qolgan bo'ladi Nakamuraning cho'ntagidan. Xullas, mana eshitgan bo'lsangiz kerak, uyqudan oldin agarda ko'k chiroqni ko'p qarasa odam kasal bo'lib qolishi mumkin yoki masalan mana shu ko'k LED yorug'ligiga
ko'p qarab tursa, odam tikilib turaversa, ko'z kasalliklari chiqib kelishi mumkin deb eshitgandirsiz. Bu fakt, lekin agarda yorug'lik sifatida bularni ishlatsangiz, ya'ni LED lampalarni yorug'lik sifatida ishlatsangiz, bo'lmasam hech qanday zarari bo'lmaydi va luminescent lampalarga qaraganda LED lampalari ancha xavfsizliroq va eng asosiysi samaradorliroq. Va mana shu yerda haligi savolga javob berayotgan bo'lamiz. Nega ko'k diod bizni tozaroq havo bilan nafas olishimiz uchun sababchidir. Ko'k diodtan keyin oq diod chiqib keldi-ku, ya'ni lampalar sifatida ularni ishlatishni boshladi, to'g'rimi? LEDlarni. Va mana shu yerda mana bunaqa ma'lumot sizlarga. Mutaxassislar taxmin qilishicha, keyingi 10 yil ichida deyarli barcha yoritish chiroqlari LED bo'ladi. Energiya ancha ko'p tejaladi shu deb. O'zi dunyodagi barcha yoritish manbalari karbonat chiqindilarining 5% ni tashkil qiladi. Agarda biz to'liq LEDlarga o'tib olsak, taxminan 1.4 milliard tonna karbonat angidrid tejaladi va bu dunyodagi deyarli yarim avtomobilni yo'ldan olib tashlashga teng. Ya'ni biz birinchidan mana shu LEDni ishlatayotganimiz uchun kamroq energiyani sarflaymiz, energiya har safar ishlab chiqarilganda, masalan, ko'mir yoqiladi, boshqa yoqiladi va havoga karbonat angidrid chiqadi. Agarda biz to'liq LEDga o'tib ketsak, mana shu karbonat angidrid ko'proq ishlab chiqariladi va elektr energiya kamroq ishlatilinadi. Shu deb havo yaxshilanadi ozgina bo'lsa ham. To'liq bo'lmasa ham bir normalni yaxshilanadi. Ya'ni to'g'ri, uning buni ixtirosi odamlarning hayotini to'g'ridan-to'g'ri saqlab qolmasa ham ekologiyaga katta ta'sir ko'rsatadi. Bu esa juda ham muhim. Ekologiksiz biz ham o'lib ketamiz. Endi biz 4-chi ixtiroga kelyapmiz va katta ehtimol bilan siz bu ixtironi har kuni ishlatasiz. Lekin u haqida hech qachon o'ylab ko'rmagansiz. 19. asrning o'rtalarida har xil oziq-ovqatlar, ayniqsa sut mahsulotlari tez-tez ifloslanib, bakteriyaga to'lib, odamlarni zaharlar edi. Gap shundaki, o'sha paytlarda bakteriyalar, mikroblar va mikroorganizmlar haqida bilim uncha rivojlanmagan va endi rivojlanishni boshlagan. O'sha paytlarda Louis Pasteur degan odam yashagan va u fransuz mikrobiologi bo'lib, u bakteriyalar va mikroorganizmlar haqida ko'plab tadqiqotlarni olib borgan. 1850-yillarning oxirida va 1860-yillarning boshlarida u fermentatsiya va bakteriyalar bilan bog'liq bir qator muammolarni o'rganib chiqadi. Pasteur dastlab sharob va pivo sanoati bilan shug'ullanib, bu mahsulotlarda mikroorganizmlar tufayli paydo bo'lgan buzilishlarni aniqlaydi. U sharob va pivoni qizdirish orqali ularni uzoq muddat saqlash mumkinligini bilib qoladi. 1864-yilda Louis Pasteur va uning hamkasbi Klod Bernard pasterizatsiya jarayonini ishlab chiqarishadi. Nega pasterizatsiya? Chunki Louis Pasteur. Pasterizatsiya. Bog'liqlik bor. Pasterizatsiya jarayonida sut va boshqa suyuq oziq-ovqat mahsulotlari odatda 60-85 gradus Selsiy haroratda bir necha daqiqa davomida qizdiriladi va keyin tez sovitiladi. Pasterizatsiya qilingan mahsulotlarni sovutish turli usullar bilan amalga oshiriladi. Masalan, suvli idishlarga mahsulot joylashtiriladi sovutish uchun va undan tashqari sovutish asosan 4-5 gradusgacha amalga oshiriladi. Undan tashqari havo sovutgichlari va muzlatgichlardan ham foydalanishardi ular. Ushbu usullar mahsulotni tezda past haroratga olib kelish va mikroorganizmlarning ko'payishini oldini olish uchun mo'ljallangan. Har bir usul mahsulot turiga qarab qo'llanilardi. Bunaqa mahsulot bo'lsa, mamnaqa sovutish, bunaqa mahsulot bo'lsa, mamnaqa sovutish. Pasterizatsiya sut sanoatida juda ham keng ishlatilishni boshlaydi va shundan keyin sut mahsulotlari juda ham uzoq muddatda saqlana oladi va undan tashqari xavfsizliroq bo'lib qoladi. Undan tashqari esa pivo, sharob, sharbat va shu kabi suyuq oziq-ovqatlar uchun ham mana shu usul qo'llanilishni boshlaydi va ular ham xavfsizliroq bo'lishni boshlaydi. Lekin eng asosiysi, pasterizatsiya tufayli ko'plab bakterial infeksiyalar, masalan, salmonella, listeriya va E. coli kabi bakteriyalar orqali keladigan kasalliklarning oldi olindi. U millionlab odamlarning hayotini saqlab qolgan desak bo'ladi. Masalan, Philanthropy Roundtable nashrining yozishicha, AQShda 20 asr boshlarida sut orqali yuqadigan kasalliklarning kamayishi bilan birga bolalar o'limi sezilarli darajada kamaydi. 1891-yilda Nyu-York shahrida tug'ilgan chaqaloqlarning 24% 1 yoshga yetmasdan vafot etgan bo'lsa, 1925-yilga kelib, bu ko'rsatkich 1508 ga tushdi. Va shuning uchun ham biz bu ixtironing ro'yxatiga kiritdik, chunki mana shu pasterizatsiya deb juda ham ko'plab sut mahsulotlari va boshqa oziq-ovqatlar xavfsizlandi va ko'plab odamlar zaharlanishni va shundan keyin o'lishni to'xtatdi. Va bizni ro'yxatimizdagi oxirgi va 5-chi sondagi turgan ixtiro oldingi aytilgan penitsilin va pasterizatsiyadan ilhomlanib
kashf qilingan. Gap antiseptik jarrohlik haqida, ya'ni sterilizatsiyalangan operatsiya. 19-asrning o'rtalarigacha barcha jarrohlik jarayonlari, ya'ni operatsiyalar infeksiyalanish va boshqa haligi kirdan kelgan bakteriyalardan kelgan kasalliklar deb o'lim bilan tugar edi. Yuqorida aytganimdek, u paytlarda mikroblar va bakteriyalar haqida bilimlar uncha rivojlanmagan bo'lgan va shu deb sterilizatsiya bo'lmagani uchun operatsiyadan so'ng ko'plab odamlar o'lib ketar edi. Bir kuni vengriyalik akusher Ignaz Semmelweis 1840-yillarda tug'ruqdan keyingi infeksiya, ya'ni sepsisning sababini aniqladi. U shifokor va talabalarning tug'ruq amaliyotidan oldin qo'llarini yuvmaganliklari uchun infeksiyalar tarqalishini bilib qolgan. Semmelweis albatta qo'l yuvish va dezinfeksiya qilishni joriy etdi. Bu esa tug'ruqxonada infeksiyalar va o'lim darajasini sezilarli darajada kamaytirgan. Lekin boshqalarga o'xshab, uning mana shu qilmishi va ishi keng tarqalmagan edi va faqatgina u mana shu ishlab turgan tug'ruqxonada mana shu jarayon amalga oshirilgan edi. Boshqa tug'ruqxonalarda o'sha paytlarda odamlar hal ham qo'lini yuvmasdan ayollarni tug'diravergan. Penitsillin ishlab chiqargan va pasterizatsiyani ishlab chiqargan odamlar mikroblar va bakteriyalar kasalliklarni va infeksiyalarni kelib chiqishini sababi ekanligini isbotlab berishgan, yuqorida aytganimdek. Va aynan mana shu tadqiqotlari antiseptik jarrohlikni rivojlanishiga katta hissa qo'shgan. Britaniyalik jarroh Joseph Lister antiseptik jarrohlikning asoschisi hisoblanadi. 1860-yillarda u Louis Pasteurning mikrob nazariyasidan ilhomlanib, jarrohlik amaliyotlarida antiseptik usullarni joriy qildi. Mana shu Lister degan odam fenol degan kislotani antiseptik vosita sifatida qo'lladi. U jarrohlik asboblarini, jarrohlik joylarini va jarrohlik amaliyotlarini dezinfeksiya qilish uchun karbol kislotasi bilan ishlashni boshlaydi. Karbol kislotasi esa bu o'sha fenol kislotasi. Shundan so'ng jarrohlik amaliyotidan keyin o'lim bilan tugaydigan holatlar keskin kamayib ketdi. Karbol kislotasidan tashqari boshqa antiseptik vositalar ham rivojlandi va jarrohlik amaliyotlarida keng qo'llanila boshlandi. Antiseptik usullardan tashqari sterilizatsiya usullari ham, masalan, avtoklavlarda yuqori harorat va bosim ostida asbob uskunalarni sterilizatsiya qilish ham keng qo'llanila boshlangan. Bu ixtirogacha odamlarning o'lim darajasi juda ham yuqori bo'lgan va Past Medical History saytining statistikasi bo'yicha mana shu antiseptik jarrohlik kashf etilishidan oldin odamlarning operatsiyadan o'lish foizi 50 dan 90%gacha tashkil qilgan. Tasavvur qilinglar, ertaga operatsiya bo'ladi deyishadi sizga, siz o'lib ketishimga 90% ehtimol bor deb kutib yotasiz operatsiyangizni. Qanaqa hayot u? Antiseptik jarrohlik qo'llanilishini boshlagandan so'ng esa mana shu ko'rsatkich 15%ga tushib ketdi va mana shu yerda ertaga operatsiyam o'lib ketishimning ehtimoli 15% deb yotasiz. Shu narsa paydo bo'lgandan keyin. Shu narsa ixtiro qilingan sababli. Bugungi kunda odamzodning katta qismida tirik qolish bilan bog'liq bo'lgan muammolar keskin pasayib ketgan, kamayib ketgan. Chunki tibbiyot bor, antibiotiklar bor va ovqat bor. Shuning uchun odamzod tirik qolish fazasidan komfortni ko'paytirish fazasiga o'tib bo'lgan. Masalan, PMIga o'xshagan narsalar paydo bo'ldi va u deb siz hech qayerga moliyaviy muammolaringiz deb chiqib o'tirmaysiz, chunki hamma narsa bitta ilovani ichida va bittada tushunarli. Ilovaga havola esa video ostida. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Bugun biz sizlar bilan mehnatlari qadrlanmagan yoki masalan ixtirolari yomon yoki yaxshi yo'lda sinalgan olimlar haqida gaplashdik. Va ularning mana shu ixtirolar dunyoga qanday katta ta'sir ko'rsatgan ekanligini biz sizlarga ko'rsatib bergani harakat qildik. Lekin shu bilan birgalikda bu ro'yxat tugab qolmagan. Biz shunchaki mana shu formatni sinab ko'rdik. Agarda mana shu top 5 ro'yxati va bu video sizga yoqqan bo'lsa va siz mana shu dunyoga foyda ko'rsatgan ixtirolar haqida, ko'zga ko'rinmaydigan ixtirolar haqida yana bitta video chiqishini xohlasangiz, izohlarga bizga bildirib ketinglar buni. Siz esa yana bir marta aytib o'taman, Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Mana shu narsalarni bugungi videoda bilib olasiz. Xullas, mana bu ovozni o'chirib qo'yinglar. Mana eshikni yopib yuboring, brat. Ya'ni puq oltinga aylangan. Qo'shib yuboringlar shuni. 3-4 начали. Ой, теперь лучше стало тебе. Фу. И кеттинг такой. Ууу.
Раз, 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 раз. Есть. Так, пещена. Медсестра, тампон. Есть, все есть, хорошо. Ва бизни ро'yxatimizdagi 5-chi va oxirgi ixtiro oldinga aytilgan penitsilin va like bosinglar, obuna bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Backstage. Номер 1. Номер 1. Конда анаконда.